Qatarli boks ishqibozlari bizni oldinda yana bir qiziqarli jang kutib turibdi. Yana bir hamyurtimiz Mirzakamol Ne'matov Rossiya vakili Surab Chaniyevga qarshi jang o'tkazadi. Судейская коллегия. На ринг приглашается главный рефери Исламбек Турсубаев. Боковые судьи Фазлидин Олимов, Карим Хорматов и Ойбек Мамаджанов. Весовая категория 69 килограмма. Алтмыш токус килограмм. Первым на ринг приглашается синий угол. Боец гость из России Сураб Demak, birinchi bo'lib ringga Rossiya vakili Zurab Chaniyev taklif etilmoqda. U ko'k burchakda harakat qiladi. Zurab Chaniyev ham anchagina tajribali bokschi, professional boksda 9 ta jang o'tkazgan. Faqat yana keyinroq to'xtalib o'tamiz. Demak, hozirda Zurab Chaniyev ringga ko'tarilish arafasida. Дорогие друзья, напоминаю, это соглавный бок вечера. Весовая категория 69 килограммов. Первый боец, синий угол, пойдет 30 лет. Кроссфитер Сникер 6 сантиметров, вес ровно 69 килограмма. Тренер Исаак Шалиев, он мастер спорта, также чемпион Ингушетии по боксу. Профессиональный рекорд, Том Стаджайн Олдста Голова, представляющий спортивный клуб «Динамо», Россия и Ингушетия. Zurab Chaniyev tanıştırıp otuldu. Спорта также чемпион Узбекистана, победитель международных турниров по боксу, профессиональный рекорд Сакстаджан Ецтагалаба представляет Ком Мухаммад Али Умаров Узбекистан Кохон Рапко Мирзакамол Mirzakamol Ne'matov Farg'ona viloyati Rabqon qishlog'idan Rabqon boks maktabi tarbiyalanuvchisi 1997 yilda tavallud topgan professional boks demak faoliyatini 12 yildan beri olib boradi
Ya'ni 12 yildan beri boks bilan shug'ullanib kelmoqda. Professional boksda 8 ta jang o'tkazgan, ularning 7 tasida g'alaba qozongan. Yoshlar o'rtasida O'zbekiston chempion va ko'plab xalqaro turnirlar g'olibi. Demak, jangga start berildi. Birinchi raund mazkur bahs 10 raundlik etib belgilangan. Super yarim o'rta vazn toifasida bo'lib o'tmoqda. 69 kilogram. Demak, jangda Mirzakamol Ne'matov ring markazini egalladi. Hujum qilmoqda raqibga nisbatan. Hozircha rossiyalik raqib himoyada. Raqibni poylamoqda. Mirzakamol Ne'matov ham shoshilmayapti hali hujumga o'tishga, chunki bu rossiyalik bokschining ayyorligi bo'lishi ham mumkin. Asosan qarshi hujumda ishlamoqchi rossiyalik bokschi Mirzakamol Ne'matov esa demak hujum pozitsiyasini egallagan. Va mana chap qo'l cross zarbasi. Mirzakamol Ne'matovda yana bir zarba. Va mana Zurab Chaniyev ham zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Yana bir zarba Chaniyevdan. Mirzakamol Ne'matov javob beradimi? Mirzakamol Ne'matov ham professional yo'nalishda, demakki murabbiy Zoirjon Usmonov bilan ishlab kelmoqda. Promotor va menejer Umid Uronov hamda Jorabek Chulpanov. Yana bir aniq va kuchli zarba Mirzakamol Ne'matovdan. Uni hozir demak kanatlar yoniga taqab olgan Ne'matov qarshi hujumda zarba berishga harakat qilmoqda Zurab Chaniyev. Ne'matov esa bu zarbalarga chap berishni uddalamoqda. Demak, jang davom etadi. Va aniq zarba kuchli. Demak, hakam hisobni ochmoqda. Jang davom etadi. Zurab Chaniyev ham aniq zarbalar yo'lladi mana. Birinchi raund nihoyasiga yetishiga bir necha soniyalar qolmoqda. Ushbu raundda demak nisbatan ustunlik ham yurtimiz tomonida bo'ldi. Raqib bir bora nokdaun holatiga ham tushdi. Ko'ramiz. Murabbiylar tanaffus vaqtida kerakli ko'rsatmalarni berib o'tishadi. Demak, Mirzakamol Ne'matov ham asosiy janglarini Rossiyada o'tkazgan. Demak, o'zining so'nggi jangida Tolibjon Sarabekovga qarshi ringga ko'tarilgan va g'alaba qozongan. Zurab Chaniyev esa professional boksda demak 9 ta jang o'tkazgan, 5 ta g'alaba, 3 ta mag'lubiyat va 1 durang. U biz uchun begona emas. Chaniyev boshqa bir o'zbekistonlik bokschi Husniddin Po'latov bilan ham ringga ko'tarilgan edi va uni Husniddin Po'latovni muddatidan oldin mag'lub etishga demak erisha olgan. Ko'ramiz, bu safar Ne'matov undan revanch ola oladimi hamyurtimiz uchun. Jang davom etadi. Mirzakamol Ne'matov yana hujum pozitsiyasida ringga markazida raqibga nisbatan bosim uyushtirmoqda. Raqib esa ring chetiga bor. Demak, o'zining ayyorona harakatlarini namoyish etmoqda va mana o'ng qo'lda kuchli zarba bilan tutib olishga erishdi Ne'matov.
Yani bir ikilik zarbası. Masofada devam etmoqda jang va yana bir chap qo'lda yo'llangan kroz zarbasi aniq nishonga bordi. Mirzakamol Nematov tomonidan yana bir kuchli zarba. Demak, hozirda ustunlik oyoq toyib ketdi. Hakam jangni davom ettirishga ruxsat berdi chap qo'lda. Yo'llangan zarba aniq, yana bir ikkilik zarbasi. Mirzakamol Ne'matovda tinimsiz zarbalar yo'llamoqda raqibga nisbatan. Va mana bu yerda rossiyalik bokschi ham munosib javob berganini ko'rishimiz mumkin. Kutmoqda raqibini, Chaniyev hujum qilishini. Yana bir ikkilik zarbasi boshni juda ham egib yubormoqda hozir Zurab Chaniyev. Bu o'ziga qimmatga tushishi mumkin. Mirzakamol Ne'matov esa muntazam hujumda aniq zarbalarni yo'llashda davom etmoqda. Yo'q, bu yerda hozir hakam ogohlantirish berish kerak. Ha, shunday ham bo'ldi. Juda ham boshni egib yubormoqda rossiyalik bokschi. Hozir chap qo'lda yo'llangan zarba ham yurtimizga nisbatan aniq yetib bordi. Endi esa Mirzakamol Ne'matov bunga javob berishga harakat qilmoqda. Kechki raund ham nihoyasiga yetishiga bir necha soniyalar qoldi. Demak, raund so'ngida va ushbu raund ham nihoyasiga yetdi. Uchinchi raundga ham start berildi. Hujum bilan boshlamoqda Ne'matov. Ikkilik zarbasi boshga yo'llangan. Aniq zarba yo'q. Boshni juda ham egib yubormoqda hozir bu yerda rossiyalik bokschi. Hakam jiddiy ogohlantirish berish kerak. Agar bu uzoq davom etsa, ochko ham olib tashlanishiga olib kelishi mumkin. Hozir aniq va kuchli yo'llangan zarba natijasida Zurab Chaniyev biroz belini bukkanini ko'rdik. Albatta, tanaga berilgan zarbalar raqibga anchagina talofat yetkazishi mumkin. Uppercut zarbasini ijro etishga harakat qildi Mirzakamol Ne'matov. Rossiyalik bokschi asosan qarshi hujumda ishlamoqda.
burchakka chaqirmoqda va ayyorona harakatlar. Albatta ham yurtimiz ham vaziyatni o'z nazoratida ushlab turibdi. Mana chap qo'lda klinchdan chiqishda zarba. Himoya pasni kerak albatta. Yana bir zarba aniq va yana bir chap qo'lda kross zarbasi mo'ljalga yetib bordi. Nematov jangda faol tarzda olib bormoqda. Menimcha rossiyalik bokschiga ogohlantirish berish vaqti kelmadimi aka? Bo'ylab harakat qilmoqda rossiyalik bokschi Mirzakamol Nematov esa hujum. Demak, hujum. Qulay vaziyat. Bo'ylamoqda va mana ikkilik zarbasi. Hozir to'g'ridan zarba o'ynashga harakat qilgan edi rossiyalik bokschi, qarshi hujumda esa Nematov unumli foydalanmoqda raqib. Qochishga harakat qilmoqda. Yana bir kuchli zarba. Hakam vaziyatga aralashmoqda. Va bu raund ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Eslatib o'tamiz, mazkur jang 10 raund etib belgilangan. Super yarim o'rta vaznda, ya'ni 69 kg vaznda bo'lmoqda. Bu vazn toifasida professional ringda muvaffaqiyatli, demak, oldinlayotgan boshqa bir hamyurtimiz Isroil Madrimov ham e'tirof etish joiz. Madrimov ham hozirda mashg'ulotlarni boshlab yuborgan. Xabaringiz bor, 17 dekabr kuni Toshkent shahrida bo'lib o'tgan professional boks oqshomida Madrimov Mishel Soroga qarshi bahs olib borgan edi. Mana shu bahs natijasi tashkilot, ya'ni WBA tashkilot tomonidan inobatga olinmadi va qaytadan jangga, revansh jangiga buyruq berildi. Ushbu vazn toifasida ham mana unga, demak, kuchli bokschilar yurtimizdan kelishi chiqmoqda. Esa navbatdagi raundni kuzatamiz. 4-chi raund. Yana bir kuchli zarba Mirzakamol Nematovdan. Rossiyalik bokschining ham bu yerda chidamliligini e'tirof etish joiz. Garchi bir nechta kuchli zarbalar o'tkazib yuborilishiga qaramasdan u hali ham jangni olib bormoqda. Qo'lda zarba berishga tayyorlanmoqda Mirzakamol Nematov. Asosiy zarbasini aynan mana shu qo'lda beradi. Ikkilik zarbasi. Surabchanov esa asosan raqib himoyasini yorib o'tishga harakat qilmoqda jeblari orqali. Ammo Kamolovning, Mirzakamol Nematovning himoyasi joyida. Ring chetiga taqib olgan raqibni, ring bo'ylab harakat qilmoqda. Deyarli jang davomida u himoyada harakat qilmoqda. Mirzakamol Nematovdan yana bir kuchli zarba, o'ng qo'lda, endi esa chap qo'lda. Yuzga berilgan zarba aniq. Italik huk zarbasi.
mo'ljalga aniq yetib bordi. Mirzakamol Ne'matovdan. Va hozir chap qo'lda yo'llangan cross anchagina qiyin ahvolga solib qo'yishi mumkin raqibni, ammo afsus gavda harakatlari orqali himoyalangan holda Chaliyev bu vaziyatdan chiqib ketdi. Jang davom etadi. Yana bir kuchli zarba aniq Mirzakamol Ne'matovdan. Va kuchli zarba hisob ochilmoqda. Menimcha qadrli do'stlar, jang yo'q. Demak, bokschi davom ettira olishini aytib o'tmoqda. Jang davom etadi. Endi var raund uni zarbadan qutqarib qolmoqda. Biz jangning teng yarimiga yetib keldik qadrli do'stlar. 5-chi raundga start berilish arafasida. Zoyirjon Usmon kerakli ko'rsatmalarni berib, o'zini Mirzakamol Ne'matovga demak 5-chi raund ham boshlandi. Mirzakamol Ne'matov hozir raqibni ta'qib etmoqda. Ring burchagiga taqib oldi Ne'matov raqibini. Kilik zarbasi Ne'matovdan. Raqib hamon himoyada harakat qilmoqda. Bu o'sha Mirzakamol Ne'matovning biroz demak jahlini chiqaryapti desak ham to'g'ri bo'ladi. Ne'matov jangga kuchli zarba bilan chiroyli nuqta yasash niyatida ekanligi ko'rinmoqda. Yana bir chap qo'ldan yo'llangan zarba aniq. Raqib passiv tarzda harakat qilmoqda, deyarli zarbalarni bermayapti. Chap qo'lda yo'llangan zarba aniq. Klinchga kirdi raqib hozir. Yaqqol ustunlik Mirzakamol Ne'matov tomonidan bo'lib turibdi. O'ng qo'l yo'q. Bu safar ham demak rossiyalik bokschi boshini o'girgan holatda zarbadan qochib qolmoqda. Yo'q, boshni juda ham past egib yubormoqda rossiyalik Zurab Chaniyev. Hakam bu yerda demak qattiq ogohlantirish vaqti keldi.
Ve mana jang qilishga chorlamoqda Zurab Chaniyevni hakam. Boshni anchagina egib yuborgan. Demak shu tariqa 5-raund ham o'z nihoyasiga yetdi. Bu raundda ham ustunlik hamyurtimiz tomonida bo'ldi deb bemalol ayta olamiz. Rossiyalik bokschi deyarli hujumga o'tmayapti. Asosiy, demak, aniq zarbalar Mirzakabon Nemat tomonidan olib borilmoqda. Demak, qadrli do'stlar, ikkinchi asosiy jang davom etadi. Bizni oldinda hali Nursulton Ro'ziboyev ishtirokidagi bahs ham kutib turibdi. Ekran qarshisidan uzoqlashmang. Demak, 6-raund ham boshlandi. Va hozir yana bir kuchli zarba o'tkazib yubordi Chaniyev. Hozir Mirzakamol Nematovga yopishib olmoqda raqib. Bu albatta noxolis harakat hisoblanadi. Hakam allaqachon ogohlantirish berish kerak edi. Yo'q, endi bunaqasi ketmaydi. Bir açko olib tashlash kerak hozir. Va mana shunday ham bo'ldi. Navbatdagi kuchli zarba Mirzakamol Nematovdan. Raqibda ham charchoq alomatlari yaqqol ko'ziga tashlanmoqda. Jangni davom ettirishga xohishi yo'q deb ko'rinmoqda Zurab Chaniyevda. Hamyurtimiz esa o'z ishini a'lo darajada bajarmoqda, boks tushmoqda, ammo mana bunday noxolis harakatlar rossiyalik bokschini ogohlantirmoqda hakam. Mirzakamol Nematov esa demak, jangni yakunlash harakatida. O'ng qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba aniq ko'rinish oldi Mirzakamol Nematovda. Raqibga yana bir ogohlantirish va ochko olib tashlanmoqda. Mirzakamol Nematov shturm amalga oshirishga harakat qilganda, ammo rossiyalik bokschi boshini juda ham egib yubormoqda. Va yana bir kuchli zarba Nematovdan. Yo'q. Endi bunaqasi. Ushbu raund ham o'z nihoyasiga yetdi.
Demak, qadrli boks ishqibozlari, jang o'z yakuniga yetmoqda. Rossiyalik Zurab Chaniyev burchagi jangda davom ettira olmasligini ma'lum qildi. Shu tariqa Mirza Kamol Nematov o'zining navbatdagi jangida ham muddatidan oldin g'alaba qozonmoqda. Barchangizni mazkur g'alaba bilan tabriklaymiz. Demak, jangning rasmiy natijasi e'lon qilinadi. Bokschilar ring markaziga chaqirilmoqda. O'zbekiston bayrog'i Mirzakamol Nematovning burchagida. Va mana Bahromjon Fozilovni ham ringda ko'rib turibmiz. U bevosita Mirzakamol Nematovga demak qo'llab-quvvatlamoqda. Jangning natijasini eshitamiz. Demak, qadrli yurtdoshlar, Mirzakamol Nematov o'zining Toshkentda, ya'ni muxlislar ko'z o'ngidagi jangida g'alaba qozonmoqda. Muddatidan oldin rossiyalik Zurab Chaniyevga qarshi jang olib borgan edi. Barchangizni mana shu g'alaba bilan tabriklaymiz. Bokschining yaqinlari otasini ko'rmoqdamiz ring burchagida. Nematovni tabriklamoqda. Akasi uning, murabbiylari. Albatta mana shunday hamyurtlarimizning g'alabalari barchamizda faxr hissini uyg'otadi. Hozirda mana bokschilar esdalik uchun suratga tushmoqda. Demak, qadrli do'stlar, kechaning markaziy jangi boshlanishiga oz fursat qolmoqda. Taniqli MMA jangchisi Nursulton Ro'ziboyev o'zining professional boksda debyut jangini o'tkazadi. Unga professional bokschi, anchagina tajribali, 40 ga yaqin janglar o'tkazgan Bahrom Fayazov raqiblik qiladi. 6 raund etib belgilangan jang. Demak, hozir Mirzakamol Nematovning jangdan keyingi fikrlarini eshitamiz. Bizni
Allah olasa, bundan keyingi janglarimiz ham yaxshi g'alabalarni qo'lga kiritib, barcha oltin kamarlar O'zbekistonga olib kelishga va'da beraman. Otonomik otakonama deydim. Men akam ham sponsorim. Mujonaga mukattakonama deydim. Ustozim, professional bokschilarimiz ustozim. Zolijon Usmonovga, birinchi ustozim Botirbek Habibullayevga, bizni Ropon boks maktabi sport, Ropon sport maktabini rahbari, katta murabbiyimiz, ustozimiz Rustam aka Majidovga, kattakon rahmat deyman. Bizni menejer Muhammad Ali Umar Umarov klubi jamoasini bosh menejeri Jo'rabek Cho'ponovga kattakon rahmat deyman. Prezidentimizga, Otabek Umarovga, Rashidanga kattakon rahmat deyman. Rahmat. Ha, qadrli do'stlar, mana shunday iliq so'zlar jangdan so'ng Rapqon boks maktabi tarbiyalanuvchilari Mirzakamol Ne'matov hamda Bahromjon Fozilov ushbu boks oqshomida g'alabalarni qo'lga kiritishdi.